Uyga qarab yo'l oldik. Mana registratsiyalardan o'tib oldik do'stlar. Xudo xolasa mana biz qaytdik. Kamoliddin us qaytdi. Mana Rossiyadan bor budumni ko'tarib. Assalomu alaykum. Kamoliddin us kanalini muntazam kuzatib borayotgan qadrli yurtdoshlar, sizlarga Moskva shahridan alangali salom deb qolamiz. Do'stlar, sizlarga ad dushi surprizimiz bor. Hozir videoni oxirigacha ko'rsalaringiz tushunib olasizlar o'zlaringiz. Так что gazini bosamiz, musofirdagilarni Alloh o'z panohida asrasin deb qolaman. Qani ketdik surprizga. Do'stlar, yana bir bor barchangizga assalomu alaykum. Qani biz qayerlarga keldik? Surprizimiz qanday? Mana bu surpriz bo'ladi. Xullas, Paxtakor tumanidamiz. Bu yerda avjida bozor. Of. Moskvada yangi yilga bir kun qolganda odamlarni magazinda produkta sotib olish holatini ko'rsatamiz do'stlar. Hamma bostirib produkt olyapti. Tak. Tuxumlarning narxi. А вода где находится? Знаете? Вода, вода. Вода вот это прямая, потом налево. Ага, спасибо. Короче, mana shunday holat. Globus magazinda hamma narsa bor, produktadan tortib elektrotovarlargacha. Ko'rishingiz mumkin. Yo'q, o'yinchoqlar. Kiyim kechak ham topsangiz bo'ladi mana. Menga suv kerak, men suvga ketyapman. Suvsiz hayot yo'q deydi-ku. Eng burchagi degan. Ayni bu bugungi kunda eng Rossiyada sotib olinadigan narsa bu ichimlik bo'ladi. Положены hamma spirtli mahsulotlarni sotib olishadi. Vredni bo'lishiga qaramasdan. Qani suv. Voy. Suvni topolmayapsizki. Qayerda ekan suv? Suvdan bu spirtli ichimliklar ko'p. Va odam qarang, bu menimcha ichaver mana shu holatga tushgan o'g'lar. Narxini qarang, 4000. Bu yoqda shampanskini ochadigan narsalari. Vino, vodka, так что bizlar uchun mumkin emas narsa. Burchagi degan bizga kerakli. Так, Coca-Cola'lar bor bu yoqda mana. Har xilidan sok. Eng foydalisi sok, lutshi bitta sok olib ichamiz. Mana 54 rubl. Har xili bor bu yerda. Anorli. Coca-Cola'ni bizda bir xili bo'lsa, bu yerda mana vanilni bor, bez sahr bor, keyin apelsinovisi bor, klassik bor. Yana nima? Xullas shunaqa, mana shishalari ham bor har xilidan. Так что, shunaqa. Bu yerdagi magazinlarda odamlar mana shunday o'chiribga turishadi. Shunday to'lab chiqib ketaveradi. Так что shunaqa. O'g'irin to'ldirib olgan. Uyga qarab yo'l oldik. Mana registratsiyalardan o'tib oldik do'stlar. Samolyotimizda kutmoqdamiz endi.
Xudo xolasa. Soat 9'da uchiladi. Xudo xolasa Toshkent O'zbekiston vaqti bilan. Oqshom 2:30'da O'zbekistonda bo'lamiz inshaalloh. Bu do'stlar mana shunday qilib Moskvaga safarimiz ham yakunlandi. Xudoga shukr inshaalloh. Topganimiz barakasini bersin deb qolamiz. Mana uyga qaytyapmiz. Moskva ko'z yoshlarga ishonmaydi. Так что o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Xudo xolasa yangilarini chiqarib turamiz. Gazini bosib podeshkada bo'ldi. Do'stlar, ko'tarilyapmiz. Soatiga 1000 km tezlikda yuradi samolyot. Uchadi deganim. İnşallah şunca musafir halkını insan oman ailesi bahriye yetib olışı da özün madadkar bulgun deyip sorab olama Allah'ımdan bana bu sıkıyı tarlık. Bu 3'te 15 diye kremi oğul. Bu 100'den bir durup tutuyor. Haa şundayı. O zaman benim katta küçüğüm öldü şuna kadar sürdü. Zor gap yok zor. Et tört et tört dedim oranı. O pakette sama verin şimdi kolu alıp çıkartı orası. Boylama hake terler su bulup koyar. Terleri deyken de. Salgı yok mu? Salgı bol iş gerek o ne oluyor. Fakat 2'te 15 değil mi? İşlerin telefonu mu? Ya telefon ishlagan yo'q. Hali sim kartani qo'yish kerak. Ha, buni ana 47 kengaytirma rasm qaravatda. Ha, hozirroq montaj qilamiz. Mana bu do'stlik shaharimiz. Kızılam ya onu kaldı. Öbürler anca bir tüp yaptık ya. Adam başarı bu. Sigarette doğrusunu etsem Dalişi bakta kor. Haa bana vatengem geldik. Vatengem merhaba. Avariya bo'pti ku. Ana YHB yangi qurilgan. Nima bo'lgan bechara? Do'stlar, yo'lda ehtiyot bo'linglar. E'tibor bermabman. Mana 2022 mana. Ha, pirsa bu bordi. Buni ibalasiga qaramadim-da hech qanday. Oldidan endi ko'rishimni oldin o'tib ko'ryapti. Ana polisiya. Tur. Do'stlar, yana bir bor barchangizga assalomu alaykum. Qani biz qayerlarga keldik? Surprizimiz qanday? Mana bu surpriz bo'ladi. Xullas, Paxtakor tumanidamiz. Bir yerde avcıda bozor. Hazır koldan kelgancha ko'rsatamiz qisqacha. Bugungi sana 2021 yil 31 dekabr sanasida mana biz Paxtakor bozorida turibmiz. Allohga ming qatla shukr deymiz. Mana shu kunga yetkazganiga eson-omon kelib oldik mana. Podeshkada bo'lamiz. Like'lar doimang do'stlar. Hozir qiziqroq bo'ladi bundan ham. Oho, mana bu yog'i bayram. Yangi yil O'zbekiston qismida yangi yildi. Rossiyadan ham o'tib ketadi. Mana hurmatli yurtdoshlar.
bozorlarni ko'raveramiz. Yo'q, narsani o'zi yo'q, hormang. Charchash yo'qmi? Mana bu yog'i to'rtlar, yamiz. Ha, qanday? Hormanglar, hormanglar. Ana dostlar. Xullas, mana bu yog'i Eko bozor, hali ulguramiz video qilishga. Ana dostlar. Bozorimiz. Hormang. Kelamiz. Qani dostlar, kommentariyada o'z fikrimizni obязательно qoldiramiz, tilaklarimizni, istaklarimizni va motivatsiyani od dushi beramiz dostlar. Shu qanaqangi videolar kerak bo'lsa, kommentariyada bangillatamizda. Qo'llab-quvvatlashni davom et, xohlasa mana biz qaytdik, Kamoliddin us qaytdi, mana Rossiyadan bor budimni ko'tarib. Biyaqa endi O'zbekistonda ijod davom ettiramiz. Qani hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda xayrlashamiz bugun. Kutib oling yangi videolarni. Gazini bosamiz do'stlar.